Ruxsor telekanalida yangi loyiha. Oshpaz Nodirbek Mamasiddiqov. Degustator Navruz Magripov. Oshxona logiya. Assalomu alaykum, hurmatli tele tomoshabinlar. Oshxona logiya loyihasi yuraverdi hozir Nodir aka. O'rganib qolganmi? Bilasiz, to'ylarda hamchi ta'sirchi aka bitta joyda turing deydi-da. Chunki nimaga? Shijoatimiz baland. Sizlar uchun zo'r media mahsulotlarini tayyorlash uchun doim harakatdamiz. Nodir aka, meni nima uchun Rishtonga boshlab keldingiz? Ko'ryapsizmi, qayerga keldik? Rishtonga keldim. Hamcha ma'lumcha Nodir aka bizga osh pishirib, beradi. Yo'q. Haqiqiy kulollarni vatani Rishton bo'ladi. Men sizni bitta joyga olib boraman, hali ko'rasiz. Qayga kelib qoldim deysiz? Afrikada yuribmanmi deysiz? Kulolchilikda Afrika nima aloqasi bor? Juda sirli odamsiz. Borganimizda ko'rasiz. Mayli, haqiqatan ham hozir mana shu Rishton oldi, kulolchi mana shu ramzi bo'lgan, Rishton ramzi bo'lgan mana shu yerda kutib turgan ekanlar. Biz javonlar keldik va Nodirbek akamning manziliga yo'l olyapmiz. Diqqat qiling, bugun ajoyib nimadir tayyorlaganlar. Bugun boshqacha bo'ladi. Bugun boshqacha bo'lar ekan. Demak, ajoyib biz boshladik, ketdik. Oshpaz Nodirbek Mamasiddiqov. Degustator Navruz Magripov. Oshxona logiya. Oho, Nodirbek aka, shahardan ancha chekka chiqib ketdik-ku. Qayerga olib keldingiz bizni? Men sizni bitta joyga olib boraman, hayron qolaman. Mana ko'ringmi uni, mana. Ko'ryapsizmi? Rishtonda tuyaqush bormi? Tuyaqush bor. Endi eshityapsizmi? Endi eshityapmanmi? Hozir tuyaqushdan ovqat qilmaymiz-ku. Hozir kirganimizda ko'rasiz nima qilishimizni. Qarang, tuyaqush nimasi bor? Bu yerda 50 dan ortiq tuyaqushlar bor. Hey, tuyaqush ko'rgani kelibmiz. Ketdik. Oshxona logiya. İyi, tuyaqushlar mı? İyi, tovus mu? Selamun aleyküm, armiyeler. İyi. Ana, tuyaqushlarım bizi kütü alıştı. Aziz yurttaşlar, Rishton tumanida Strauss Farm nomli mana şu naqangi bir bejirim masken bor ekan. Bu yerde bana tuyaqushlarni va bu nima deylardi? Tovus. Tovus. O'zimizda tovus bor ekan. Qoyil qolish kerak. Bu yerda ko'paytiriladimi deyman? Ay. Biroz qo'rqinchli ekan aziz yurttoshlar, lekin hushyor bo'lish kerak. Mana azizlar, hurmatli teletomoshabinlar, oshxonalogiya jamoasi Rishton tumanidagi Strauss Farm korxonasiga yetib keldi va bu yerda tashkiliy ishlar bo'yicha mas'ul xodim Shavkatjon aka bizga yaqindan yordam beradi ekan. Shavkatjon aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kayfiyatingiz yaxshimi? Yaxshi. Bu yerda jami nechta tuyaqush bor? 80 ta atrofida ona oila qushlarimiz bor. Juft bo'ladi. Juft bo'ladi. Hozir bu yerda boshqa jonzotlarni ham ko'ryapmiz. Mana misol uchun tovus, tovusimiz bor. Har xil parrandalarimiz bor. O'rdak, tovuq. Ma'lumotlarga qaraganda tuyaqush go'shtini ham iste'molga chiqaryapsizlar ekan, tuxumlarini ham. To'g'rimi shunaqami? Tuxum iste'molda bor, go'shtlari. Hozir burger qilishni yo'lga qo'yyapmiz. Burger. Kartet. Burger. Ajoyib tuyaqushda burger. Shavkatjon aka, hozir taom tayyorlamoqchimiz. Oshxonalogiya loyihasi ana shu e'tiborga molik bo'lgan joylarda taomlar pishiradi, milliy taomlarimiz, har xil dunyoviy taomlarni va navbatdagi manzilimiz mana shu yer edi. Bizga yaqinda yordam berasin. Rahmat. Qo'limizdan kelgancha yordam qilamiz. Rahmat. Demak, biz boshladik, ketdik. Nodirbek aka. Boshladik azizlar. Yo'q.
Oshxona logiya. Ona tabiatimizda hattoki mana tuyaqushlar ham ko'payapti ekan. Mana buni qarang. Mana buni qarang. O'g'ligini aytmaysizmi? 1 kiloy 400 bormi? 1.5 kilo. 1.5 kilo, ha? 1.5 kilo chiqdi. Eng qizig'i bu tuxum kaloriyasi juda ham baland ekan va buni qattiqligini aytmaysizmi? Qattiqligini, ha? Eng qizig'ini aytaymi? Mana bu bedana tuxum. Mana bedana tuxum, mana bunday qilib ko'rsatay, o'lchov bo'yicha. Mana bu bedana tuxum. Mana bu esa tuyaqushlar tuxumi. Ajoyib, ajoyib. Yurtdoshlarimizga qiziq. Bugun mana bu narsa ham tuyaqushning patidan ekan. Nima tayyorlab beramiz? Xo'p, tuyaqushlarni oldiga kelganimizga sababi bizga o'sha o'shalarda avlodi bo'lgan. Tug'dan tug'imlar avlodiga kiradi. Avlod kirmay, shularda nima kategoriyasida, toifasi kiradi. Ashinam tug'dan ajoyib bir 2 xil, 3 xil taom pishiriladi. Endi shu tug'dan ovqat pishirishni ham tasvirga oladim. Yo'q, boshqacha. Bu boshqacha. Noyob. Mana hozir o'zingizlar guvohi bo'lasizlar. Xo'sh, demak biz boshladik. Boshladik. Albatta. Qani? Oshxona logiya. Hop. Biz birinchi navbatda kerak bo'ladi. Butun tug'ni buni skeletini olamiz. Ya'ni ichidagi suyaklarni olib olamiz. Boshladik. Xo'p, mana tug'imizni skeletini ham olib oldik. Olib bo'ldik skeletlarini. Mana ehtiyot bo'lish tavsiya qilinadi. Demak, iloji boricha buni terisini yirtib qo'ymaslik kerak. Terisi butun bo'lib qolish kerak. Nimaga desa, ichiga qiyma tiqqanimizda terisidan chiqib ketishi mumkin. Va ikki tomondan ip bilan boylab qo'yiladi. Yana hozir yana davom tikamiz. To'g'ri butun turibdi o'g'lar. Xo'p, endi bizga kerak bo'ladi. Asosan umurtqasini oldik va oyog'idagi soylar turibdi. Oyog'ida 3-day soylar. 3-day soylar turibdi xolos. Yaxshi. Va bizga kerak bo'ladi. Kerak bo'ladi. Qiyma kerak bo'ladi. Qiyma, mana. Xo'p. Mana olasiz. Bering. Mana oldik, mana. Tayyor qiymamizga biz qo'shamiz. Nima beray? Piyoz. Piyoz olib beray. Xo'p bo'ladi. Mayda, katta, kichik? Beravering, qanday bo'lsa ham. Piyozni ham mayda shaklda kesib olamiz. Qodirbek aka, qo'lingizda nima o'zi? Qo'limdagi ayol tuyaqushni patlari ekan. Bu changlardan ham farq qilar ekan va ajoyib bir xushbo'y hid ham taralyapti bundan. Qandaydir yelpig'icha ham qilsangiz bo'lar ekan. Ayolni patligini qatamiz. Chunki e'tibor bergan bo'lsangiz, tumshug'i qizil tuyaqushlar erkak jinsiga mansub ekan va ayollarniki bunaqa rang bo'lar ekan va patlari ham shunaqa ekan. Chiroyli. Chiroyli va mana shu rangda bo'lar ekan. Erkagininki bo'lmasa, jicha boshqacharoq, jicha boshqacharoq. Boshqacha boshqacharoq. Eng qizig'i men hali ham mana bu tuxumga hayron qolyapman. Bu shunaqa ham katta tuxum bo'ladimi? Choynaydan katta dinozavrning tuxumidagi. Hayotda mana ikkinchi bor ko'rishim yaqinda. Tuyaqushlarni. Va eng qizig'i mana bu tovuslar ham juda ham yoqdi. Bu yerga kelgan odam ma'naviy oziq oladi. Qandaydir haligi ijtimoiy tarmoqlarda chiqdi-ku, qishloq mazza. Miyalaringiz dam oladi dedi-ku. Xo'p, shunaqa bo'lyapti haqiqatda. Yel turganim boisi chang tushib qolmasin deyapman. Tabiat qo'ynida baribir chang bo'ladi. Ha, ochiqliq, ochiqliq. Maxsus biz uchun ajratilgan joyda turib pishiryapmiz, taomni tayyorlayapmiz. Navruz, sezyapsizmi? Batti havosi shaharni havosiga qaraganda ancha ochiq, salqin. Ochiq. Nima deydi, baribir shaharlarda ishlab chiqarish, korxona, har xil avtomobillar ko'pligi, mana shu innovatsiya olinsa, sfera bilan bog'liq ozgina o'zgarishlar bo'ladi, boshqa bo'ladi. Bu mayin shabada esib turibdi, rishtonda va yo'lda bo'yida o'riklar ko'rdik. Ha, o'riklar ham gilaslar terishyapti. Xullas, jannat makon O'zbekistonda bejizga aytilmas ekan. Ozgina piyoz to'g'rab oldik, qiymaga. Endi bunga mazali bo'lish uchun pomidor ham to'g'raymiz.
Juda ham soz. O'zi Nodirbek aka, tuyoq qushdi go'shtini hech yeb ko'rganmisiz? Yo'q, ochiqchasiga yeb ko'rmadim. Men yemaganman. Endi hozir yeb ko'ramiz-a? Yeb ko'ramiz, hozir. Tuyoq qushdi go'shtidan burger tayyorlashyapti ekan. Ha. O'sha burger, burgerni hozir mana bu taomlarimizdan tashqari yeb ko'ramiz. Operatorlarimiz yeganmi? Yeganmisizlar sizlar ham? Yo'q, yeyishmagan. Yeyishmagan ekan. Eng qizig'i mana bu korxonani tashkil etishlar bo'yicha Shavkatjon aka aytayapti. Mol go'shti, masalan, qo'y go'shtilaridan nisbatan tuyoq qushtining go'shti issiq hisoblanar ekan. Hali otni go'shti issiq deyiladi-ku, o'z shunaqa. Uni bir tatib ko'rish kerak-a? Hozir tatib ko'ramiz-da, yo'l-yo'l. Bugun bir. Haliga bir yo'lda anekdot aytib berdingiz, men tushunmabman. Qaysi? Tuyoq qushga bog'lagan ekansiz-da. Bola tuyoq qush, ona tuyoq qushdan so'rarmish u. Ha, tuya. Tuyoq qush emas-da, tuya-da. Unda zaparkda nima qilamiz degan. Shuni aytib bermaysizmi? Yurtdoshlarimizga bir qiziq bo'ladi. Siz ayting endi. Men aytsam qiziq chiqmaydi. Ha, bo'pti. Sizga xalal qilmagan holatda aytib beramiz. Nodirbek aka o'zi har bir joyga kelishdan oldin bir sirli ravishda aytadi, faqat buni anglab olish kerak ekanda. Tuya deganda tuyoq qushligini bilmayapman. Men tuya go'shtini yemasak kerak degandim, lekin bu muhit va bu g'oyaga Nodirbek aka sizga men o'zim tashakkur aytaman. Yurtdoshlarimizga ham menga ham qiziq bo'lyapti. Makkaning nima aloqasi bor qiymaga? Hozir yo'l-yo'lga kirasiz. Yo'l-yo'lga kirasiz, xo'p. Nima qilaymiz? Ozgina ko'kat qo'shib olamiz. Bunga ko'kat qo'shsak. Bir kuni bola tuya ona tuyadan so'rarmish. Ana. Nima, bizning tuyog'imiz sal boshqacharoq. Otni tuyog'iga o'xshab chiroyli emas. Desa ona tuya. Biz endi sahroda yuramiz. Chidamliligimiz uchun ko'p masofalar bosganimiz uchun bizning tuyog'imiz shunaqa. Ot endi bunaqa chidamli emas. Dermish. Yana ona nimaga bizni mana bu belimizda bunaqa to'mbag'liq bor. Otga o'xshab tekkiz emas. Desa endi biz sahroda yuramiz o'g'lim. Ko'p yuk tashiymiz. Ot u qadar ko'p yuk tashimaydi. Shu sahroga moslab yaralganmizda. Desa, ali bola tuya. Ha, sahroga yaralgan bo'lsak, zaparkda nima qilyapmiz? Onadirmish. Zaparkda degan ekan-da. Oshxona logiya. Yana bir ma'lumot qiziq. Tuya qushlar, agar adashmasam, tuya qushlar xavf kelsa bu boshlarini yerga tiqib olishar ekan. Butun tanalari ko'chada qoladi. Faqat boshini tiqib olar ekan, shu bilan xavfdan forig' bo'ldim deb o'ylayapman. Ko'rinmaymiz deb o'ylayapman. Ziravorlar qo'shyapmiz, mana. Xo'p, birinchisi chesnok. Chesnokni maydalangandan qo'shamiz. Nihoyatda. Hoy, hidini qarang. Buni xomligicha yegis keladi. Ishoning. Haligi bir yarim tayyor qilingan o'tgan yilgi dasturimizda yarim tayyor qilingan baliq tayyorlovdik-ku, shunga salat qilib beradiz-ku. Ana shu salat hali ham tami kartoshkalarni o'tib ko'mib. Ha. Tabiiy xarab sepamiz. Buni endi aralashtiramiz. Aralashtiramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Hidini qaray mana. Juda ham ajoyib. Bundan o'sha hozirgi nimani nima deydi? Hali burgerda o'rtasida turadi-ku, nima deydi? Kotlet deydi. Kotlet. Ha, kotlet qilsangiz zo'r chiqsa kerak. Tuya qushdi go'shtini kotlet qilib beraman hozir. Haqiqiy burger qilib beraman. Bedana tuxum nimaga deb so'ramaysizmi? Haqiqatan shuni so'ramoqchi edim. 2-3 marta bedana tuxum gapirganimga bedana tuxum olib ketdilar deb o'ylabman. Endi boshlaymiz mana. Demak, tayyor suvaklardan foydalanib qiymamizni tovuq ichiga solamiz. Solishdan boshlaymiz. Ana. Bismillah. Hozir tovuq kichkina turibdi. Endi ko'ramiz hozir. Yo'q, men ko'rib turibman. Hozir ko'rasiz qanday tovuğimiz. Hozir patlarini chiqarib yubormasangiz bo'ldi. Yo'q. Ana bir boshdan. Xo'p. Nodir akamning menyusida shunaqangi taomlar ko'pki, hali hammasi oldinda. Bu boshlanishi. Shu qiyma kirib ketadimi hozir? Kirib ketadi. Bu qaysisi? Bu yetmasligi ham mumkin. Ha, qo'ysiz-chi, shunchalar qiyma turibdi. Hozir tomosha qilasiz.
Tuma vereyim bir tane. Bir tane? Bir tane tuma. Aha, maşu kapıyı atlayayım bana. Orası gibi bir tane koyu var. Vay vay vay. Tuğun ha, bari giyin gittin. O vereyim tuğumla. Yine bir tane? Kokla genizde o verip durur. Bana tos. Bana ismine çıkmaması. Top burası da çündüm. Anam ki bana bu koşken pomidor izi suyu çıkıp tasavvur kılı yapma. Başladım tasavvur kılı işine. Bunu pişkenden giyin pulu be. Aa bunu. İçide su ögeleri yok buladı bunu. Sonu. Hakikaten şunca kıyma kirip yeterken he. Sezdiniz mi? Sezdim. Tüya kuşlarını karayın, tüya kuşlarını. Hamasını uzun inmediydi, belgisi var. Ya ki Allah'a namazı var, şeye boyunlarına takıp koyuştu. Neçi baş dedi bata? O, 80 baş. 80 baş dedi. Yok, 80 cüft. İri hatun. İri hatun. Oşxona Vlogiya. Ana izler, tovuğunu içiye kıymamızını salıp aldık. Çıralı kıl tikip aldık. Farkına karayın ya. Farkına karayın bana. Tüya kış. Va bir narsani aytib qo'yish joiz, yurtdoshlarimiz bu narsani uyda takrorlab ko'rishlari mumkin-da. Mana bu tovuqni ortiqcha joyini olib qo'yishni ham eslatib o'tish joiz bo'lsa kerak. Xo'p, chunki mana bu yerda ortiqcha joyini olib qo'ydik. Ha, dumini olib qo'ydik. Bu iste'molga yaroqsiz hisoblanadi. Yaroqsiz hisoblanadi dumi. Bunaqa dum qismi har doim olib qo'yiladi. Olib qo'yiladi. Iste'mol qilib bo'lmaydi buni. Chunki dasturimizda asosiy maqsadi ham logiya, ya'ni o'rganish fan kabi ko'riladi. Iloji boricha pichoqni tovuqni suyagini olayotib, terisini yirtib qo'ymaslik kerak. Mana biz yirtmadik. Hamma yo'g'itmi butun, qiymamiz ichida chiroyli turibdi. Juda ham soz. Endi esa o'tga yo'l oldik. Yo'llamasi ketdik. Oshxona Vlogiya. Tovuz. Mana otni ham qo'yib oldik. Endi keyingi tayyorgarlikka yo'l oldik. İkinci tovuğumuzga mana ikinci tovuğumuzni buni bir otda tabiiy pishiramiz. Otni o'zida. O'zida tabiiy pishiramiz. Uning uchun o'rtasidan bo'lib oladi tovuqni bo'lib olamiz. Endi ustoz bir fikr. Tovuq tanlayotganda ham mana shunaqa taomni qanaqa tovuqqa va qayerdan misol olish kerak? Tovuqlarni tanlayotganda aniqsa qadog'iga ahamiyat berish kerak. Yaroqli, halol deb yozilgan. Yaroqli muddati o'tmagan. Iloji bo'lsa semiz tovuq bo'lsa yaxshi chiqqan, ha? Xo'p bo'ladi. Kerakli joylarni olib tashlayapmiz. Kerakli joylari bu kichik qanotchalari. Endi buni marinovka qilishni boshlaymiz. Xo'p bo'ladi. Xo'sh, ketdik. Xo'p. Tuz, tuz sepamiz. Shqani qo'lingizda. Shqalaveray, men boshlayveraymi? Boshlayveray. Xo'p bo'ladi ustoz. Qo'lga ehtiyot bo'lasiz, chunki bunda mayda suyakchalari bo'lar ekan. Mashlarni ichini ochasiz, maytlar. Bo'yin tomon. Mamonsin. Ha, maytlarni ham. Ha, tushunarli. Tuzli bo'lsa. Maytni orasi kesib qo'ydim, mayt. Orasi. Ha, mana. Ana, mana shu sinoatlarni aytdik-da, Nodirbek. Demak, tuz qo'shdik, sep oldik. Endi maxsus ziravor. O'zingizning mualliflik ziravoringiz. Ko'ringchi bir hid qushini. Archani, mana archa donalarimi? Archani, bu maxsus tayyorlangan. Ha, o'zingizniki, maxsus. Buni ham sepishni boshlaymiz. Bay, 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 bay. Deb, shu siz ziravorlaringiz hidiga maza qilaman-da men. İştahını açıp karnay çaldıradı, karnay. Boynunu açayım, boynunu. Hop, bula işte o saniye. Ana. Uzun, yarım tayyor aşbaz hop kaldım bana. Ustaz, taşık tamamlar için. Az, taşık tamamlar, ben anıyorum. Hop, bula bir. Başta açıyorum, kokmasın. Ustaz, ben kuyu yapmam. Hop. On kolda.
Azraq yiyoruz. Azraq. Boldu deysiz. Boladı. Boladı. Hop boladı. Bunu kapağı. İdişleri hem başlayacak da Nadir Bey hem. Bana. Yollar. Gelin o zaman bana. Otumuz tayyor bo'lgunga qadar navbatdagi tovuqni mana bu ziravorlar bilan boyitdik va yoniga qo'yamiz. Qo'yamiz. Ana. Oshxona vlogiya. Demak, mana bunday oyoq chalarni ham ziravorlar bilan boyitib olamiz. Ustoz, bunga ham xuddi o'shunday. Xuddi o'shunday. Boshdan sefosiga inshaalloh sepilaveradi. Demak, mana oyoqchalarni ham dudlab oldik. Oshxona vlogiya. Katta tovuğumuzu tepasiga surtgani kerakli masalalarni surtamiz. Tayyorlamayman, tayyorlab olamiz. Xo'p, bizga kerak bo'ladi. Ozgina tomatli pasta kerak bo'ladi. Ozgina pomidor pastasi, aha. Ozgina mayonez yoki o'rniga smetana qo'ysa bo'ladi. Oladı. Oladı. Az yine yok koyalımız. Ziravorlarımız ne siz? Şimdi az yine mürç koşalımız. Zira koşalımız. Kızartırılıyor. Az yine koşalımız ve çizsinler. Aralaşmadan kuşamaz. Doldu ha? Acayip bir. Sırsın adları skoptan adıra kesizi. Sos tayyor buldu. Şimdi bunu Navruz sizge ben tuğda bir hemen. Hop boladı vereyim. Bunun tepesini bezeysiz. Bezeyim ağzım. Hop boladı geliştik. Ağırlı yine karay bunu. Hop. Sürtü orası mı? Sürtü bir hemen. Sürtü. Hani? Bismillah. Ay bay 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 bay. İyidin ahire yani cevap olarken ha? Bunun üstüge ise küncüt sepemiz. Birinci mertte kuru yapma. Doğunu. İşgalemeydi, işgalemeydi. İşgalemeydi. Sepken derken işgalemeydi. Ana. Tez rap sevi deyip kaldırdım. O zaman ne solanız bir şey de hazır. Oldu mu? Oldu. Demek ki bana şunu diye becerim çıralı korunuşka keldi. Ağır yine. Oshxona vlogiya. Azizlarim, ko'plab joylarga Oshxona vlogiya jamoasi orqali borsak, yurtdoshlarimizdan shunday bir murojaatlar kelyapti. Ko'proq shu borgan joylar haqida ma'lumotlar beringlar. Ovqatga mayli qiziq, lekin borgan joylaringiz bizga ko'proq qiziq deshti. Chunki biz borayotgan manzillar haqiqatda O'zbekistonni eng e'tiborga molik joylardan biri hisoblanadi va bugun biz Rishtonda bo'lsak, Strauss Farm korxonasida mana bunday ajoyib bejirim chayni farq qiluvchi ajoyib bir ixtirolari bor ekan. Avtomobilni hozir biz sinab ko'rdim. Avtomobilimizni changini juda ham chiroyli olar ekan va bu yerda bemalol tuyaqushni tuxumini ham olishingiz mumkin ekan. Bu tuyaqushni tuxumi kaloriyasi juda ham baland, lekin zararsiz. Qolaversa, ma'lumotlarga qaraganda bu tuxum va tuyaqushni go'shti varikoz kasalligini yo'q qilar ekan va oldini olar ekan. Eng qizig'i shundan iborat ekan va tuyoqushni go'shti issiq go'sht hisoblanar ekan. Va bu yerda mana bunaqangi nima deydi? Avtomobilni kalitlarga osamizki, mana haqiqiy tuyoqushni pati, bu suniy emas. Va bu yerda mana tuyoqush nimasi bor ekan, geli, yog'i, hidi shunday ajoyib bir shirinki mushtdagi bir iforni sizga beradi. Sovunlari ham bor ekan. Ajoyib sovun. Va bu yerda mana shu suvenirlarni ham mana ko'rishingiz mumkin. Va menga eng yoqqan tarafi bu Strauss Farmda tuyaqush go'shtidan burger tayyorlashar ekan.
Bugün hazır biz gelin birimiz değişti. Aldığında sizde acayip lahzalar kutmakta. Ana tuxumda ben uyum yapıp gidelim. Gittik. Ruhsor telekanalıda yangi loyiha. Oshpaz Nodirbek Mamasiddiqov. Degustator Navruz Magripov. Oshxona Logiya. Yog'ni qo'ydik, endi oyoqchalarimizni qizartirib olamiz. Hay, hay, hay. Bo'ladimi? Bo'ladi, hoz. Muzlanga qo'yib olamiz. Uni ustidan sekin avrib, siz yog' qo'yib turaverasiz. Ana. Lekin birinchi marta guvoh bo'layotgan narsam kunjut. Ajoyib bo'lar ekan baribir. Pishganda bu yana ham ajoyib bo'lar. Oshxona Logiya. Nodirbek aka, traktor nima yaptilar? Rahmat, chi yer bor ekan, haydab keldim. O'rganib oldingizmi? O'rganib oldim, ha. Ketdik Nodirbek aka. Olg'a, qozon tarafga. Qozonga yetdikmi? Ha. Nodirbek aka, ovqatimiz pishdimi-ku? Yaxshilandi, qarang. Oshxona Logiya. Biz davom etamiz, hurmatli teletomoshabinlar. Hozir navbatdagi tog'imizni bo'lagini tayyorlash uchun o'timiz tayyor bo'lyapti. Hozir esa unga qadar haqiqiy tuyaqush go'shtidan tayyorlangan kotletni ochamiz. Bizga buni shu yerda egalari berishdi. Tatib ko'ringlar. Strauss Farm korxonasiga o'z tashakkurlarimizni bildiramiz, sababi mana bizga ham yordam berishyapti va mana shunday masalalarni ham taqdim etishdi. Ular haqiqiy tuyaqush go'shtidan kotlet qilib sotishar ekan. Mana sizlarga ham tavsiya qilamiz. Chiroyli qadoqlangan holda. Shu ham yaxshi. Hidi shu go'shtni hidi. Mana o'timiz ham tayyor bo'pti. Cho'g'lari endi bu go'shtni ham va narigi tog'imizni ham tayyorlash uchun yo'l olamiz. Yo'l olamiz. Ketdik, ketdik. Tog'imizni shundoqqina pishirgani qo'yamiz. Mana. Mana. Tabiiy pishirar. Endi kotletlarimizni pishirishni boshlaymiz. Tabiiy pishsin deb ko'ryapsiz, hamma yoq tabiiy. Bizi ko'rsatuvimizdan asl maqsadan tabiiylik. Tabiiylik. Xo'p, mana bu idishingizga Nodir aka rostda qoyil qoldim. Sababi ajoyib ekan. Mana bu tabiatga ovqat pishirgan chiqqaningizda yoki biron joyga shahardan chetga chiqqaningizda biron nima pishirsangiz, mana shu idishlar qulayroq ekan. Mana. Mana yopib, mana Navruz. Yopib, buni tepasiga na qilib o'tlarni qo'ysak. Ustiga qo'yib qo'ysak bo'laveradi. Bo'laveradi. Ey yashang. Shunisi bilan qulay ekan-da. Qulay. Mana qarang o'tlarni tepasiga qo'yib dimlab qo'yamiz. Dimlab qo'ysak, mana xabar olamiz. Oo! Voy, voy, voy. Haqiqiy mana. Tabii, birdaniga 3 ta joyda mana shu endi tomlarimiz tayyor bo'lyapti. Mana shu. Xo'p, bu pishloq va pomidor. Pomidor. Hamma gap bu yerda ekan-da. Haqiqiy qaynar ekan.
Ana, bu başka gel bozdu ne? Hakiki acayip didigen bozdu he? Bu sözü ahırda itemiz. Çünkü bu sözü ahırda itemiz. Doğumuz hakiki çok da pişi yaptı. Oşxona Logia. Koç, koç, koç. Ana, tuğdu. Bana aldık. Yenge tuğum. Hazır yine. Tuğuştu. Acayip. Sıkkını. Kuğumu aldıyız ha? Girip alıp çıktım. Oşxona Logia. Nadir Bey'ke tamamımız tayyor buldu mu? Tayyor. Hop. Biz kütken anlar yakınlaştı. Oç yapız. Hı hı. Vay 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 vay. Ana, tüyakuş göçte aralaşıp ha? Ana, bu tavuğumuz hem tayyor. Hakiki ot da pişti bu. Şimdi bunu bir boştan soğulamaz. Bu tüyakuş göçte. Tüyakuş göçte bugün katlet. Yani burger. Aziz teletomoshabinlar, biz kutgan onlar keldi. Endi buni tatib ko'ramiz. Anoni ham olamiz. Palovda pishgan tovuqimiz. Tovuq bo'linib ketyapti. Bo'linib ketyapti bu ham. Mana. Oh! Ana. Oshxona Logia. Mana hurmatli teletomoshabinlar, Oshxona Logia loyihasi bugun Rishton tumanidagi Strauss Farm mas'uliyati cheklangan jamiyatining maxsus pavilyonidamiz va bugun Nodirbek aka va Masiddiqov bizga 3 xil taomni tayyorlab berdi. Hammasi mana shu tovuq go'shtida tayyorlandi va nima uchun tovuq go'shtida tayyorlandi va bugungi dasturimiz nimasi bilan ajoyib desangiz, biz tuyaqush yetishtiriladigan maxsus fermadamiz va bugun mana shu deylik o'sha parrandalar kategoriyasiga kiruvchi taomlarni tayyorladik. Bu yerda tuyaqush go'shtidan tayyorlangan kotletimiz ham bor, tovuq go'shti ham bor, qiyma bilan aralashtirilgan va haqiqiy olovda tabiiy pishgan tovuq go'shtimiz bor. Va biz eng kulminatsion nuqtaga yetib keldik. Ana shu kulminatsion nuqtaning asosiy sababchisi bo'lgan kamina degustator taomni tatib ko'raman. Xo'p, men kesib berishim kerak. Kesib berasiz, ustoz. Bismillahirrohmanirrohim. Mana buni ichiga bilas, farsh tiqqanmiz. Qatidan kessiz ham yumshoq kesilaveradi. Mana. Mana. Sellari bilan. Navro'zbek. Ana. Tuxumi ham sizga chiqdi. Bedana tuxumi? Bedana tuxum mana. Bir bo'lagini men o'zim olaman. Mana bu ham sellari bilan. Tatib ko'ramizmi? Tatib ko'ramiz. Tayyormisizlar? Hurmatli teletomoshabinlar. Men mana bugungi taomimizni tatib ko'raman. Qani? Bismillahirrohmanirrohim. Men nima yas? Nimaga indamayotgan sababi bor. Ta'rifga so'z ojiz. Shunchaki ajoyib. Jamoadoshlar, kelinglar. Kelinglar endi.